Dostlar, sizler bilan bugün Didor konuşturganimdan juda ham xursandman. Bugün sizler bilan ajoyib bir mavzu haqida gaplashamiz. Ya'ni bu videoni oxirigacha tomosha qilishingizni so'rab qolaman, chunki sizning ertangi hayotingizni butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin. Hozirgi hayotingizdan butunlay o'zingiz orzu qilgan qanday istagan bo'lsangiz, xuddi shunda yaxshi hayotga yetishishingiz uchun, ya'ni boy bo'lish va maqsadlarga erishib muvaffaqiyatli bir hayot yashashingiz uchun nimalarga bo'lishi kerak? Ya'ni sirli yo'llarni aytib o'tishga harakat qilaman. Ko'plab o'sha boy odamlarning, muvaffaqiyatga erishgan ko'plab insonlarning hayotini o'rganib shu narsalarga keldimki, ya'ni hozir sizga aytmoqchi bo'lgan bu ma'lumotlarim, ya'ni 7 sir bor do'stlar, 7 sir. Ushbu 7 sir menga hech qanday osmondan kelgani yo'q, yoki bo'lmasa o'zim o'ylab topganim yo'q bu narsalarni. O'sha mashhurlarning yoki bo'lmasa boylarning yoki bo'lmasa katta muvaffaqiyatlarga erishgan odamlarning hayotidan olganlarini, nimalar qilgan, qanday bajargan, ushbu narsalarni to'plagan holda 7 sirni topdim. Qisqacha qilib aytganda, boy bo'lishning 7 siri deb nomlasak ham bo'laveradi. Demakki, vaqtni ko'p ketkazmasdan birinchisidan boshlaymiz do'stlar. Birinchisi do'stlar, videoga boshlashdan oldin bunday videolarning davomi uchun videoga like bosib, bizga yordam berishingiz mumkin. Birinchisi, buyuk hayollar qurishni bilish kerak. Buyuk hayollar qurmagan odam hech qachon muvaffaqiyatlarga erisha olmaydi, hech qachon hayotini o'zi istagandek o'zgartira olmaydi do'stlar. Katta muvaffaqiyatlarga yetishmoqchi bo'lgan odam, boy bo'lmoqchi odam, o'z hayotini o'zgartirmoqchi bo'lgan odam birinchi o'rinda katta hayollar qurishni o'rganishi kerak. Kichkina hayol qurgan odamdan katta ishlarni kutish imkonsiz. Agarda siz katta hayol qurishni bilmasangiz, onda siz hech qachon muvaffaqiyatga erisha olmaysiz va hech qachon boy bo'lib o'z maqsadlaringizni amalga oshira olmaysiz. Ikkinchisi, birinchi, ikkinchi, do'stlar, bularning hammasi bir-biriga bog'liq holda keladi. Sinab ko'rib, o'z hayotingizda bu 7 qoidani bajarsangiz, albatta o'z maqsadingizga va muvaffaqiyatlaringizga erishasiz. Demak, ikkinchisi, maqsadlaringizni belgilab olish. Ana birinchisida hayollar qurish dedik-ku, ushbu hayollaringizni endi siz maqsadga aylantirishingiz kerak bo'ladi, do'stlar. Maqsad deganda nimani tushunishimiz mumkin, do'stlar? Kimdir mashina olaman, kimdir uy olaman deyishi mumkin. Qanday mashina olasiz? Yoki bo'lmasa qanday uy qurishni xohlaysiz? Miyamizning ishlash faoliyat sistemasi bor. Miyamizga har bir ma'lumotlarni mayda-mayda ma'lumotlargacha joylashtirishimiz kerakki, u bizga avtomatik tarzda buyruq berib, ushbu maqsadingizga yetishishiga yordam beradi. Ya'ni ushbu maqsadga yetish uchun harakat qiladi. Hozir siz miyangizga men juda chiroyli bir uy olishni xohlayman yoki bo'lmasa kelajakda mening chiroyli bir uyim bo'lishini xohlayman desangiz, sizning miyangiz qanday uy ekanligini bilolmaydi. Shuning uchun do'stlar, maqsad unday bo'lmaydi. Maqsad, men 2 tajli uyim bo'lishini xohlayman. Ichida 3 xonasi bo'lsin. Yoki bo'lmasa yotoqxonasi shunday bo'lsin. Devorda televizion bo'ladi, oshxonasi ichida bo'ladi yoki banyosi bo'ladi. Rangi qanaqa bo'ladi xonalarning? Bularni qanchalik mayda-mayda o'sha ma'lumotlarigacha o'zingizga, miyangizga joylashtira olsangiz, shunchalik tez va oson maqsadingizga erishasiz. Ko'pchilikdan so'raydi ushbu musofir yurtda yurganlar, ko'pchilik yoshlar, yigitlar ko'proq qiziqishadi, mashina olaman deydi. Qanaqa mashina olasan? Pulim yetgan mashina emas do'stlar, maqsad qo'yasiz. Malibu'mi, Captiva'mi, Mercedes'mi, Lacetti, BMW, qaysini olishni xohlaysiz? Rangi qanaqa bo'ladi? Markasi nima? Super salon bo'ladimi? Hammasini ma'lumotlarni miyangizga qo'yasiz. Bu maqsad shu tarzda amalga oshiriladi. Demak, hayol qurdik, maqsadimizni qo'ydik. Uchinchisiga o'tamiz do'stlar. Uchinchisi, maqsadimizni qo'ydik-da, qachon olamiz bularni? Qancha vaqtdan keyin yetishimiz kerak bu narsalarga? Misol ko'rsataman, bir mashina olmoqchisiz, onun uchun 1 yildan keyin olaman shu mashinani. Miyangizga buyruq bering. Miyangizga qachon shu ishni qilib tugatishingiz haqida buyruq bering. Agarda siz bir imtihonga kirsangiz, sizga deyishadiki, 1 soat vaqting bor, 1 soat vaqt ichida bu misollar hammasini yechib bajarishing kerak. Xuddi shunday, miyangizga ham bir vaqt belgilab bering. Va har doim ushbu vaqtni miyangizga xotirlatib, eslatib turing. O'shanda siz miyangiz ushbu narsani olishga harakat qiladi. Ya'ni sizning bu ishni bajarishga harakat qilishingizni ta'minlab beradi.
Eğer de siz imtihanlarda ötetkeninizde sizge vakit verilse tezroq bacarışke ve diqqatingizni başka hiç narsaga qaratmasdan fakat ushbu misollarni yechish uchun qaratasiz. Xuddi shunday miyangizga öz maqsadingizning vaqtini belgilab bersangiz, o narsa uchun miyangiz başka narsaga ko'p e'tibor bermasdan maqsad sari harakat qilishda davom etadi va tezroq amalga oshadi bu narsa. Vaqt belgilamasangiz hiç qachon amalga oshmaydi do'stlar. Bugun, ertaga, indinga qolib ketaveradi bu narsa. Demek ki do'stlar, 4-uncisi bular uchun nimalar qilishingiz, ya'ni maqsadingiz uchun nimalar qilishingiz kerak do'stlar? Yana oddiy misol keltiraman. Mashina olmoqchisiz, mashina olish uchun nima qilishingiz kerak? O'qishingiz kerakmi? Kitobmi o'qiysiz yoki bo'lmasa qo'shimcha darslarga borasizmi? Universitet o'qiysizmi? Tayyorgarlik qilasizmi? Biznes qilasizmi? Yoki boshqa mi? Nima ish qilishingizni belgilab olishingiz kerak. Mashina olasiz-da, mashina olish uchun pulni qayerdan topasiz? Bularni demoqchiman ya'ni. O'z-o'zidan mashina olib qolmaysiz. Mashina olish uchun nimalar qilishingiz kerak? Qanday ishlarni bajarishingiz kerak? O'qishingiz kerakmi? Ishlashingiz kerakmi? Qo'shimcha darslarga borishingiz kerakmi? Yoki bo'lmasa onlayn darsliklar sotib olishingiz kerakmi? Hozir juda ham osonlashib ketdi bu dars haqida, dars o'rganish yoki boshqa onlayn darsliklar juda ham ko'payib ketdi. Faqat ozgina harakat qilish va ularni topib o'rganish va maqsadlar sari harakat qilish kerak. Bu 4-uncu yo'l bilan ham hali bu tugamadi. Ortaga 5-uncu sir kirib keladi do'st. Qaysi birini birinchi qilishing kerak? Maqsading yo'lidagi belgilab olganlaringning qaysi birini birinchi qilishing kerak? Masalan, kitob o'qishim kerak. Birinchi. Ondan keyin dars sotib olib, darslarga borishim, qo'shimcha darslarni o'qishim kerak. Yoki bo'lmasa ishlashim kerak. Bularning qaysi birini birinchi qilib olishni belgilab oling. Har kuni kunlik rejangizni tuzing. Ertalab turgandan keyin birinchi qiladigan ishingiz nima ekanligini biling. Har doim bu narsani bilgan holda amalga oshiring. Miyangizga bu narsalarni belgilab bering. O'shanda xatosiz va to'g'ri bajarishga harakat qiladi miyangiz. Ertalab turib birinchi bo'lib nima qilasiz? Xuddi shunday, siz bir yil mobaynida birinchi nima ishni qilasiz, ikkinchi bo'lib nima ishni qilasiz. Masalan, oddiy qishloqcha tushuntiradigan bo'lsam o'sha yoshlarga birinchi navbatda mol sotib olishi mumkin. Ondan keyin ularni boqib, semirtirib, yana sotishi va o'rniga yana boshqa boqlarga mol sotib olishi mumkin. Ya'ni bularni birinchi, ikkinchi, uchinchi nimalar qilishingiz kerak? Ularni belgilang, vaqtlarni taqsimlang. Vaqt eng muhim narsa do'stlar, vaqtni taqsimlashni o'rganing. Lekin bular bilan ham yetmaydi. Ortaga 6-uncu sir kirib keladi do'stlar. Eng muhimi do'stlar bu harakatga o't. Harakatga o'tishingiz kerak do'stlar. Agarda hozir sizdan bir savol so'rasam, qanday maqsadlaring bor, kelajakda nimalar qilmoqchisan deb savol so'rasam sizga aytasiz ki, shuni qilmoqchisan, mashina olaman, uy olaman, baxtli hayot kechiraman, uni qilaman, buni qilaman. Hammaning ko'plab xayollari bor, maqsadlari bo'lishi mumkin. Lekin nimani kutyapsan? Do'stlar, harakatga o't. Hattoki hozir ushbu videoni to'xtatib qo'ying va harakatga o'ting. Hozir ushbu videoni to'xtating va o'zingiz maqsadingiz uchun nimalardir qiling. Qog'oz daftar oling, yozing. Yozish kerak. Yo'q, aqlimda tutaman, aqlimda bilaman degan narsa bilan ish bitmaydi do'stlar. Yozish kerak bularni hammasini bitta-bitta. Ertaga boshlayman yoki bo'lmasa 2020-yilga boshlayman. Bir oydan keyin boshlayman, bayramdan keyin boshlayman. Hammasi yolg'on do'stlar. Hammasi o'zimizni aldashimiz uchun juda ham chiroyli tarzda topib olgan yolg'onlarimiz bular do'stlar. Qachongacha o'zingizni aldab yolg'on gapirib yashab yurasiz? Bu narsalarga nuqta qo'yish kerak. Lekin bu bilan ham hali tugamadi. Ortaga eng muhim 7-uncu sir kirib keladi do'stlar. 7-uncu sir: har kuni ertangi kuningiz uchun nimadir qilishingiz shart. Har kuni do'stlar. Ko'pchiligimiz ishlaymiz, bir yerda ishlaymiz-u hafta oxiri, masalan, yakshanba kunlari dam olish kuni deb dam olamiz. Yoki bo'lmasa 10 kun yoki 2 haftadan keyin dam olish, endi dam olishim kerak deb dam olamiz. Yoki bo'lmasa bayram deymiz-u, bayram kuni dam olamiz deb dam olamiz. Yo'q. Maqsadingizga erishgungacha hech qanday dam olish bo'lmasligi kerak. Tamam, xo'p bo'lishi mumkin, dam oling. Lekin dam olgan kuningiz hammasini faqat dam olish uchun sarflamang. Ertangi kuningiz uchun ham nimadir qilishingiz shart. Bu 7-uncu sir juda ham muhim do'stlar. Ertangi kuningiz uchun nimadir qilishingiz shart. Juda ham kichkina bo'lsa ham, 4 qator bir kitob o'qishingiz mumkin. Yoki bo'lmasa bir video tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu videoga o'xshagan videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Sizga motivatsion beradigan videolarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu ham sizning ertangi kuningiz uchun o'zingizga bergan dars saboq hisoblanadi. Do'stlar, yana bitta shunday haqiqat bor. Bu 7 ta sirni
Agar da siz hozir hammasini birlikda, hammasini men aytgan shaklda tartibda bajarsangiz, amalga oshirsangiz, men shunchalik katta gapiraman, shunchalik garantiya beramanki, 1 yildan keyin balki boy bo'lib ketmasligingiz mumkin 1 yil. Chunki 1 yil juda ham qisqa vaqt bo'lib qoladi katta maqsad va boy bo'lishga yetishish uchun. 1 yildan keyin agarda siz shularning hammasini to'g'ri va aniq bajarsangiz, hozir topayotgan pulingizning 2 barobarini topishni boshlagan bo'lasiz. Hozir $400 topayotgan bo'lsangiz oyiga, $800 topayotgan bo'lasiz. $200 topayotgan bo'lsangiz, $400 topayotgan bo'lasiz. Biznesmenlarning orasida shunday gap bor do'stlar. O'rgan, bajar, o'rgat. Birinchi bo'lib o'zing o'rgan, ondan keyin o narsani bajar. Ondan keyin boshqalarga ham o'rgat. Degan gap bor. Lekin bu gapni men biroz o'zgartirdim. O'sha ma'lumotlar olgan holda biroz o'sha boylarning hayotiga qaragan holda bu narsani biroz o'zgartirdim do'stlar. Bajar, o'rgan, boshqalarga ham o'rgat. Nima uchun? Nima uchun birinchi bajar, undan keyin o'rgan deyapmiz? Chunki do'stlar, birinchi o'rganib, keyin bajarmoqchi bo'lsak, biz xato qilishimiz mumkin, ko'p qiyinchilik ko'rishimiz va qila olmasligimiz ham mumkin. Ha, lekin bajarsak, o'rganishimiz juda ham oson. Ya'ni bir marta bajarib o'rgansak, keyingisini yana bajarishimiz mumkin. Bir marta bajarib o'rgansak, ikkinchisini aniq bajaramiz degani bu. Ondan keyin xohlagan odamingizga xohlaganingizcha o'rgatishingiz ham mumkin degani bo'ladi do'stlar. Shunday ekan do'stlar, sizlarga bugun boy odamlarning, muvaffaqiyatga erishgan odamlarning, barcha o'sha dunyodagi eng katta mashhur odamlarning muvaffaqiyatga yetishgan sirlarini aytib o'tdim. Siz agarda ushbu va bunga o'xshagan videolarni tomosha qilayotgan bo'lsangiz do'stlar, o'zi ko'pchilik bilishi mumkin balki, qarab ko'ring, boy odamlarning hayotiga yoki bo'lmasa bu tarz videolarga qarab ko'ring, hammasining tagida ushbu narsa, ushbu mantiq, ushbu sir yotadi do'stlar. Bugun sizlarga men bularning hammasini ochiq, oydin, dona-dona tushuntirib berishga harakat qildim. O'ylaymanki, video sizga oz bo'lsa ham foydasi bo'lgandir. Agarda foydasi bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalimizda yangi mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Va eng yaxshi va yangi videolardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang deb qolaman do'stlar. Demakki, keyingi videoda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.